Bir kosmetolog aldab, maxsus maskam deb krem sotdi 400 mingga. Erim urdi, nega olding deb, foyda bermadi-ku deb. Ana unda oyim ham kosmetologga borganlar, necha yildan beri qatnaydiganiga. O'shanda 270 mingdan munchagina bonkachada narsa sotibdi. Olib kelib, olib borib, холодильник ka qo'yib qo'yib surasiz debdi. Endi ko'rsanglar, mana bu Mohimni maskalarini oddiygina 8000 so'm donasi. Ana o'shalarni olganda ichiga петрушка, ромашка, shunaqa narsalarga aralashtirib aralashtirib suradigan qilib bergan. Haqiqatdan foyda berardi, oqartiradi, ajinlarni ketkazadi, lekin uni narxi 400 ming yoki 270 ming emas. Oyimga aytdim: "Oyi, bu maskani bilaman, unaqa narx emas bu", desam, "San puxni bilasanmi?" dedilar. Mohimni shundoq ikkita maskasini olib kelib berdim, bitta ishlatdilar. Bundoq qarab: "Qizim, shu Mohimdan olib shu kosmetologlar 400 ming, 500 mingga sotayotgan ekan", dedilar, tan oldilar. O'shaning uchun mana, qizlar, donasi 8000 so'mdan turadi. Ham yosharasizlar, ham oqarasizlar, ham eng zo'r kosmetolog ishlab chiqazgan. Olinglar, kosmetologlar aldaydi, фирменный maskam deb hamma.